Yana bir voqelik bu shu kunning o'zida prezident raisligida muhandislik sohalarida kadrlar tayyorlash va oliy ta'lim muassasalari faoliyatini yanada takomillashtirish masalalari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishi bo'ldi. Muhandis kadrlarni tayyorlash uchun yo'naltirilgan sarmoyalar barqaror iqtisodiy o'sishga, texnologik taraqqiyotga va eng muhim jihat odamlarning hayot sifatini yaxshilashga intilayotgan har qanday mamlakat uchun juda katta strategik ahamiyatga ega. Davlatimiz rahbari mazkur yo'nalish mutaxassislari respublikaning iqtisodiy, sanoat, infratuzilma va ijtimoiy jihatdan o'sish sur'atining asosi ekaniga alohida urg'u bermoqda. Jahon tajribasi ham shuni ko'rsatmoqdaki, aynan sanoat va infratuzilmani rivojlantirishda muhandislarning o'rni qiyos. Yangi quvvatlar, transport tarmoqlari, energetika tizimlari va boshqa muhim obyektlarni ishga tushirish hamda rivojlantirish uchun ularning bilim va ko'nikmalariga bugun talab juda yuqori. Muhandislar texnologik taraqqiyot va innovatsiyalarni harakatlantiruvchi asosiy kuch bo'lib, yangi texnologiyalar, mahsulotlar, yechimlarni ishlab chiqmoqdalar. Muhandislik kadrlari safining kengayishi nafaqat tegishli sohalarda, balki qurilish, ishlab chiqarish, IT hamda xizmat ko'rsatish kabi turli yo'nalishlarda ham yangi ish o'rinlari yaratiladi. Xizmat qiladi. Albatta, muhandislik ta'limining munosib darajada yo'lga qo'yilishi murakkab texnik muammolarni hal qila oladigan va jamiyat taraqqiyotida faol ishtirok eta oladigan yuqori malakali, ziyoli aholi qatlamini shakllantirishga yordam beradi. Bu esa o'z navbatida mamlakatning umumiy intellektual rivojlanishiga hissa qo'shadi. O'sishning yana bir muhim nuqtasi bu startaplarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, fan va ishlab chiqarish o'rtasidagi hamkorlikni yanada kengaytirishdir. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yuqorida qayd etilgan barcha jihatlar tahlil qilinib, aniq vazifalar belgilab berildi. Bugun dunyoda raqobat kuchaygan zamonda mamlakatimiz ichki resurslarga tayanib, industrial rivojlanish yo'lidan bormoqda. Joriy yilda davlat investitsiya dasturlari asosida 21 trillion so'mlik loyihalar amalga oshiriladi. Shuningdek, bu yil 37,5 milliard dollarlik xorijiy va hududiy investitsiya loyihalari ham nazarda tutilgan. Davlatimiz rahbari avvalo sohadagi muammolar to'xtalib o'tdi. Bugungi murakkab vaziyatda barcha davlatlar ichki resurslarga tayanib, innovatsiyaga intilyapti. Bizda ham so'nggi yillarda ilm, ta'lim va innovatsiyaga e'tibor tubdan o'zgardi. Masalan, o'tgan 4 yilda 1727 ta amaliy, innovatsion, fundamental va startap loyihalarga 2.2 trillion so'm yo'naltirildi. Lekin bizdagi oliygohlar fundamental tadqiqotlar o'tkazish bilan cheklangan. Biznes uchun amaliy ishlanmalar juda kam. Muhandislik yo'nalishidagi yuzlab startap va innovatsion loyihalar qog'ozda qolib ketyapti. Sababi oliygoh bilan sanoat o'rtasida uzilish bor. Rektorlar korxonaga borib, yangi texnologiyalar bilan tanishmaydi. Uskuna va dastgohlarni o'rganmaydi. Hokim va vazirlar o'rtada ko'prik bo'lib, shuni tashkillashtirmayapti. Yig'ilishga texnika yo'nalishidagi oliygoh rektorlarini ham taklif qilganimiz bejiz emas. Bugun sohadagi muammo va yechimlarga qisqacha to'xtalib, ko'proq sizlarni eshitmoqchiman. Birinchi, yiliga 3000 ta sanoat korxonasi ishga tushirilib, 150 ming atrofida ish o'rinlari yaratilyapti. Shundan 35 mingtasi texnika yo'nalishida. Rektorlar bu talabni to'liq qoplayapmiz deb xotirjam yuribdi. Hozirda 36 davlat oliygohida ushbu yo'nalishda 264 ming bakalavr, 3 ming magistr o'qiyapti. Yiliga 67 ming bitiruvchi chiqadi. Lekin texnika oliygohlarida yo'nalish va mutaxassisliklar ishlab chiqaruvchilar talablariga mos emas. Masalan, texnika universitetimizdagi 76 ta bakalavr yo'nalishdan 45 tasi, 73 ta magistratura mutaxassisligidan 51 tasi yetakchi xorijiy texnika oliygohlarida o'qitilmaydi. Oqibatda muhandislarni 60% o'zini o'qigan yo'nalishda ishlamayapti. Yana bir boshqa misol. Bu yil to'qimachilikda 776 loyiha amalga oshirilib, 72 mingta ish joyi yaratiladi. Shundan 4 mingta muhandisga talab bor. Lekin bu yil muhandislik oliygohlarini yengil sanoat konstruksiyasi yo'nalishida Buxoroda bor yo'g'i 86 ta, Jizzaxda 117 ta, Surxondaryoda 56 ta, Farg'onada 126 nafar, Toshkent shahrida bor yo'g'i 153 nafar talaba bitiryapti.
Hokimlarga savol, o'z hududida aniq mutaxassisga shuncha ehtiyoj bo'la turib, nima uchun rektorlar bilan ishlamaydi? Oliygohlarga buyurtma bermaydi. Sanoatda tannarxni kamaytirish haqida juda ko'p gapiryapmiz. Xorijiy oliygohlarda tannarx muhandisligi cost engineering degan fan bor. Hatto kadrlar ham tayyorlanadi. Yoki qiyoslash muhandisligi benchmarking orqali eng yaxshi amaliyot va yutuqlar tahlil qilinib, ulardan andoza olib ishlab chiqarishda joriy qilish o'rgatiladi. Qayta muhandislik, reversive engineering tayyor mahsulotni olib, ishlash mexanizmlarini bo'laklarga bo'lib, mualliflik huquqlarini buzmagan holda o'xshash mahsulotlar yaratishni o'rgatadi. Afsuski, bizda bironta texnika oliygohda bu yo'nalish yo'lga qo'yilmagan. Oqibatda mahalliy sanoat tarmoqlari katta mablag' sarflab, ishchilarni xorijda o'qitishga yoki chetdan mutaxassis olib kelishga majbur bo'layapmiz. Oxirgi 7 yilda oliy ta'lim qamrovi 5 barobar oshgan bo'lsa-da, yoshlarning muhandislik texnikaga qiziqishi juda past. Universitet va ilmiy laboratoriyalarning ayrim uskunalari eskirgan. Ko'p professor-o'qituvchilar amaliyotdan uzilib qolgan. So'nggi 4 yilda oliy ta'lim muassasalarining ilmiy tadqiqot uchun tuzgan shartnomalari 3 karra ko'paygan. Ulardan daromad 6 karra oshgan. Lekin ilmiy ishlanmalar natijalarini ishlab chiqarishga joriy etish esa juda past. Ixtirolarni patentlashdi ham, hamma birdek emas. Shuna kelib chiqib, prezidentimiz sohani rivojlantirish uchun yangi tashabbuslarni ma'lum qildi. Endi texnika yo'nalishdagi 36 oliygohda o'qitish va ilmiy tadqiqot jarayonlari ilg'or tajriba asosida to'liq o'zgaradi. Buni texnika universiteti misolida tushuntiraman, hammaga taalluqli bo'ladi. Avvalo oliygohda mehnat bozorida talab yo'q, mutaxassislar qisqaradi. Bakalavriat 74tadan 32taga, magistratura 76dan 58taga qisqaradi, 4ta yangi yo'nalish kiritiladi. Kafedralar 62tadan 51taga birlashadi. Universitet dual ta'lim tizimiga to'liq o'tadi. Fanlar kamida 30%ga qisqaradi. Oliygohdagi ta'lim Dresden Texnika Universiteti Germaniya va Tsukuba Universiteti Yaponiya dasturlariga moslashtiriladi. Endi dekanatlarning talabalarga xizmat ko'rsatish funksiyalari to'liq raqamlashadi. Xorijdagi kabi registrator ofisi tashkil qilinib, 11 nafar dekan va dekan o'rinbosarlari lavozimi qisqaradi. Yoki Toshkent kimyo texnologiyalari institutidagi bakalavriat 31tadan 14taga, magistratura 30tadan 23taga qisqaradi. 8ta yangi yo'nalish va mutaxassislik kiritiladi. Ta'lim dasturlari Pusan Milliy va Milan Politexnika universitetlari tajribasi asosida yangilanadi. Bunda konservalash, funksional ovqatlanish, vinochilik kabi 4 yillik yo'nalishlar oziq-ovqat texnologiyasiga birlashtirib o'qitiladi. Har yili iqtisod qilingan 3,5 milliard so'm mablag' institutning moddiy texnika bazasini kuchaytirishga sarflanadi. Shuningdek, 36 muhandislik oliygohi va ularning filiallari bosqichma-bosqich yiriklashib, jami 20ta oliygoh qoladi. Bunda har bir hududda kamida bittadan texnika universiteti bo'ladi. Rektorlarni hamkorlikka tanlagan xorijiy oliygohlari bilan tanishdim. Bu menga ma'qul emas. Ko'p rektorlar faoliyatiga to'g'ri keladimi, yo'qmi, tahlilsiz shoshma-shosharlik bilan nomiga ro'yxatni shakllantirgan. Har bir oliygoh Germaniya, Yaponiya, Xitoy, Rossiya, Italiya, Turkiya, Janubiy Koreya, Singapur kabi rivojlangan hamkor davlatlarimizni nufuzli texnika universitetlari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yadi. Tarmoq korxona oliygoh zanjiri asosida har bir oliygohga sanoat hamkori belgilab beriladi. Barcha muhandislik oliygohlari hamkor korxonalarida kafedralar ochadi va dual ta'limni yo'lga qo'yadi. Bunda har bir korxona kafedralarini jihozlash, o'qituvchi va talabalarni rahbarlantirishga har yili 500 million so'mdan 1,5 milliard so'mgacha o'tkazib beradi. Talabalarning amaliyoti va bitiruvchi kursdagi ta'limi to'liq hamkor korxonalarda tashkil qilinadi. Shuningdek, tarmoq vazirlik va korxonalar tizimida 32ta tarmoq kengashlari tashkil qilinadi. Kengashga hamma kiradi. Bu nima uchun kerak? Dunyoda texnologiya uskunalar shiddat bilan o'zgaryapti. Shunday ekan, oliygohda bularni tushunadigan, ishlay oladigan mutaxassislarga talabni korxonalar aytish kerak. Shunga qarab talabaga ilmiy ishlanmaga buyurtma berishi kerak. Shu bois birinchi bosqichda 10 ta oliygohda oliy muhandislik maktablari ochiladi.
Prezident oliy ta'lim muassasalarini har jihatdan moddiy qo'llab-quvvatlash, o'qituvchi, talabalar va amaliyotchi muhandislarni rag'batlantirish kerakligiga ham alohida e'tibor qaratdi. Investitsiya loyihalari qiymatini kamida 0.5% ni ilmiy ishlarga ajratish tizimi joriy qilinadigan bo'ldi. Yana bir jihat, tashkil etiladigan oliy muhandislik maktabida 2 yillik amaliy magistratura dasturlari yo'lga qo'yilib, ishlab chiqaruvchilar buyurtmasi asosida nomzodlar saralab olinadi. Har bir korxona oliy muhandislik maktabida laboratoriya ochish va jihozlar uchun dastlab 5 milliard so'm, keyingi yillarda esa 2 milliard so'm berib boradi. Davlat ham byudjetdan shuncha mablag' ajratadi. Bu xarajatlar korxonani foyda solig'i bazasidan chegirib tashlanadi. Qo'chqorov Sharipov Xudoyqulov yana bir bor puxta hisob-kitob qilib, bir oyda qaror kirgizasizlar. Endi oligohlarning tajriba ishlab chiqarish korxonalari spin-off deb aytilayotgan maqomi qonun bilan mustahkamlanadi. Ularga IT park rezidentlariga qo'llanilgan hamma imtiyozlar beriladi. Tajriba ishlab chiqarish korxonasi ishchisining kamida 60% doktorant va talabalardan iborat bo'ladi. Ularga oligoh bilan hamkor korxona ham ta'sischi bo'lishiga ruxsat beriladi. Kelasi yildan texnika yo'nalishidagi loyihalar davlat grantlari 4 karra oshiriladi. Viloyat hokimlari va tarmoq rahbarlari ilmiy va ishlab chiqarish loyihalari uchun oligohlarga 10 milliard so'mgacha buyurtmani to'g'ridan-to'g'ri berish mumkin bo'ladi. Xajjayev, Sharipov, Vahabov har yili muhandislik yo'nalishlari bo'yicha eng yaxshi g'oyalar, eng yaxshi loyihalar va eng yaxshi ixtiro respublika tanlovi o'tkazishni yo'lga qo'yadi. Tanlovda o'qituvchilar, talabalar va amaliyotchi muhandislar ham ishtirok etsin. Birinchi o'ringa har yili elektromobil beriladi. Shuningdek, g'oya, loyiha va ixtiro muallifi bo'lgan eng zo'r 10 nafar ishtirokchi Germaniya, Yaponiya, Xitoy, Rossiya, Italiya, Turkiya, Janubiy Koreya, Singapur kabi davlatlarga stajirovkaga yuboriladi. Qayd etilgandek, iqtisodiyotni jadal rivojlantirish uchun yuqori malakali muhandis-texnologlar suv bilan havodek zarur. Buni davrning o'zi taqozo etmoqda. Shundan kelib chiqib, har bir rektor, professor, o'qituvchiga mas'uliyatni chuqur his qilib, qattiq ishlashi, izlanishi ta'kidlandi. Ochiq muloqot tarzida o'tgan yig'ilishda olimlar, rektorlar, hudud mutasaddilari, ishlab chiqaruvchilar fikr mulohazalari, takliflarini bildirdilar. Bugungi uchrashuv oliy ta'lim tizimimiz uchun tom ma'noda tarixiy uchrashuv bo'ldi deb ayta olaman, chunki hali biror marta bu darajadagi muhandislik sohasidagi oliygohlar va olimlar bilan alohida uchrashuv bo'lmagan. Hurmatli prezident, buning uchun sizga barcha rektorlarimiz nomidan va sohadagi olimlarimiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Bugungi uchrashuvning yana bir muhim jihati shundaki, oliygohlarni yirik korxonalarga biriktirib berdingiz. Bu esa kelajakda oldimizga qo'ygan maqsadlarni, ya'ni ta'lim sifatini yanada yuqori darajaga olib chiqishda muhim bir poydevor bo'lib xizmat qiladi. Biz rektorlar va soha olimlari ma'ruzangizni diqqat bilan eshitdik. 6 may kuni ta'lim yo'nalishlarini optimizatsiya qilish va bu yilgi qabul jarayonlarini takomillashtirish bo'yicha bergan topshirig'ingizda ham muhandislik sohasiga 50% kvotalarni ko'paytirish masalasini qo'yganmiz. Bu sizga bergan topshiriqlaringizni biz birgalikda oliy ta'lim muassasalari rektorlarini yig'ib, barchasiga tushuntirib yetkizganmiz. Ular o'zlariga chora-tadbirlarni ishlab chiqqan va ishlar boshlangan. Bugun muhandislarni tayyorlashdagi tizimli muammolarni ham tushuntirib berdingiz. Albatta, bularni yechim bo'yicha aniq vazifalar belgilab berdingiz. Hurmatli prezident, tizimni rivojlantirish bo'yicha yaratib bergan imkoniyatlaringizga javoban munosib natija ko'rsata olmayapmiz. Buni yig'ilishda o'tirgan rektorlarimiz ham anglab yetdi hammasi. Topshirig'izga muvofiq Koreya, Belarusiya, Rossiya, Xitoy davlatlaridagi yetakchi oliy ta'lim muassasalari bilan aloqalar, munosabatlar o'rnatilgan va shu davlatlardagi yetakchi oliy ta'lim muassasalarini injenerlik maktablari bilan biz ishlarni boshlaganmiz. Hurmatli prezident, biz o'zimizga bu yilni muhandislarni tayyorlash yili deb alohida belgilab oldik. Bugun siz bizga katta imkoniyatlar eshigini ochib beryapsiz. Buning uchun o'zim va soha vakillari nomidan sizga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Vazifalarimiz aniq. Endi rektorlarimiz bilan birga sadoqat bilan ishlab natija ko'rsatishimiz kerak bo'lgan davr keldi. O'zimga xulosa qildimki, bizga oddiy muhandis emas endi. Yangi texnika, texnologiyalarni yaratadigan mutaxassislar va jahondagi kirib kelayotgan yangi texnologiyalarni o'zlashtira oladigan mutaxassislar kerak ekan.
Bunun için siz tizimini yaratıp verdiniz. Ona şu biriktirilgen, karxanalar bilen bir gel, hemen işlerini yukarı derecede ameliyat açılıp veriniz. Hürmetli Prezident, ben hazır yığılıştan oturup, bütün faaliyet doğumunda hıyan işlerimi sarı sopunu uzun içimden utkizdim. Talimge, indi fakat sıfat degen masalını koygen siz, bu beçi az mı kubu mu hareket kılıyemiz, lakin bu hareketlerimiz siz biz aldığımızı koygen vazifen oldu da, dar yoduna bir tom çeken. Ben hazır uzunge bir kadar vazifelerini bilgilab aldım. Hazır siz her bitti vazife ve içimini tarmak vazirlikleri bilen bilgiler bilgeliniz. Biz içimizdeki derdimizi oylantır yapken ve kulumuz boğuluk bugün masalını bir bir ettiyiz. Muhterem Prezidentim katta rahmet ettim ben. Bana dual talim masalası. Elbette muhandis teknolog en zamanı korkunanını, ancamlarını, kurallarını korumasından durup o diploma alıyor olsa ettiği o barıp kulumuna uçlamasa o otta işlep keçik kıyım buladı. 2014 yılda baş vazir bugün payetizde 1 milyarlık laboratuvarı kıbirgeniz. Uşa payetti. O payetteki laboratuvarı hazıran küçülü yukat günü en zamanı kıbirgeniz. O laboratuvarı payette hiç kaçtı vuzda yok idi. Biz üçün bu yangilik tarihidir bu. 17 yıldan beri 15'te cihaz aldık toplam. 17 milyarlık. Avalları bir 7-8 yıldan aldım korkanadan ben rahbarı çakırıp hamkarı çakırıp korkun desem kurduğun nersini uzu yok idi. Utkayını uzu da Cihan Banki'den sizde topşırığınızı bilen bize hazır 12'te komplet 861 bin akış doları katta mekanik parkını aldık. Bana şu yerde biz işlep çıkarışıyam kılalayımız. Bir vasıta maşit uzumuzu, maslahatımızını namunası yaratıp satış imkanlarımızı ege buladığın şartşarayatını yaratıyamız. Elbette bu siz yaratıp verdiğiniz şartlarla indi biz bir olan bana şu işlerini amalga aşırsaya buladı. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Küçülü muammanı kadar değiliz çünkü bana sıfat meselesi bir şey oldu mu başlangıken. Bana size acayip bir teklifiniz var. Bana bugün şuna ettiğiniz talim, ilim ve işlep çıkarışını birleştiriş meselesi. İndi her bir narsani solishtirish orqali bilish mumkin. Men masalan Singapur sardorining kitobini o'qiganman. Lee Kuan Yew yozib ketgan. Singapur mo'jizasi bu mening ishim emas. Mening pedagoglarim, olimlarimning ishi. Men ularning mavqeini ko'tardim. Ularga imkoniyat tug'dirib berdim. Va shuning uchun bizda mo'jiza paydo bo'ldi degan. Endi buni o'zimizga o'tkazsak, mana hozir O'zbekistonda boshlagan ishlaringiz ochiqona aytish kerak. O'zbekiston mo'jizasini başlayıp verdiniz. Kulak olaysa bu üçüncü renesans esası buladı. Şanaman ve bizim oğlumlarımız, yaşlarımız, halkımız şunu kollab kardı. Sizge kette rahmet. Hürmetli Prezident, assalamu aleyküm. Yeni Özbekistan Üniversitesi İnnovasyon Tadqiqotlar bo'yicha prorektör ben. Aynen şu yo'nalishim bo'yicha ham hozir juda ko'p yangiliklarni aytib o'tildi. Tadqiqot bo'yicha grantlarni Turkiya'ya ham oshiraman deb aytdingiz. Bu albatta yaratib berayotgan barcha shart-sharoitlar bizni haqiqiy bir juda katta imkoniyatda deb qabul qilamiz. Mana birgina 3 yil avval Yangi O'zbekiston Universitetini barcha shart-sharoit bilan yaratib beruvdingiz. Mana hozir aynan muhandislik yo'nalishidagi ilmiy tadqiqotlarimizni, o'sha maqolalarimizni ham ko'radigan bo'lsak, xalqaro ilmiy ma'lumotlar bazasida Markaziy Osiyoda yetakchi oliygohlar bilan bitta qatorda turibdi universitetimiz. Ruxsat bersangiz bitta tadqiqot borasida taklifim bor edi, hurmatli prezident. O'sha barcha o'zimizning rejalarimiz, strategiyalarimiz, umuman iqtisodiyotimiz keyingi 10 yilda qay darajada o'zgarishini prognoz qilyapmiz yoki sanoatimizda qaysi tarmog'imizga ko'proq o'sha resurs bazamiz, salohiyatimizdan kelib chiqib o'zgarish bo'ladi. Shulardan kelib chiqib O'zbekiston uchun eng kerakli ustuvor tadqiqot yo'nalishlarini belgilab olsak, buning uchun bizda Vazirlar Mahkamasining huzurida fan va texnologiyalar respublika kengashi bor, shu yerda iqtisodiy sektor vakillarini, sanoatdan mutaxassislarni va o'sha oliygohlardan mutaxassislar olimlarni bir joyga to'plasak-da, butun rejalarimizni bir joyga tushirib, eng ustuvor O'zbekiston uchun kerakli bo'ladigan tadqiqot yo'nalishlarini belgilab olsak degani, hurmatli prezident. Keyin bizga bu yo'l xarita bo'ladi. Biz shu asosida tadqiqotlarimizni yana ham chuqurroq olib borib, hamma e'tiborimizni shu O'zbekiston uchun ustuvor bo'lgan tadqiqot yo'nalishiga qaratardik. Assalomu alaykum. Evlan Bay Samarkand Davlat Arkitektur ve Kuruluş Üniversitesi namından özüm ve talabalarımız namından size katta rahmet etmek için ben. Sizin 416 sonlu kararınız bilen üniversitemizde üniversitemizi transformasyaya kılış, halkora nüfuzlu
yolunu aşırış boyunca ciddi işleri alıp vermekçimiz. Son iki yılda talim cereyanını Halkora nüfuslu Ali Talim muhassasalarının talim standartlarına çıkarış için hareket kıldık. Hali işleyimiz bu işler boyunca. Bundan taşkarı misal etmekçimen, Respublika'da Ali Talim muhassasları içinde 1. Mart'ta zamanevi memleketlerdeki gibi Ali İlim Fen Mektebi yani alakada magistratura, doktorantura ve ilmi tatkikatla şugullanan Yenge Enstitü'yü işe düşürdük. Her yıla üniversitemizin onlap profesörlerini, magistraturalarını, doktoranturalarını ve elbette bakalorya talebalarımızı harici devletlere, stajirovkaya ve Malaka aşırışa yubarmakçımız. Bunun için yine size katta rahmet edicimiz gerek. Çünkü sizin 416 sonlu kararınızı bilen devletten bize ajratılan bütçe var bu masala boyunca bunu işletemez. Bitti. Sizden iltimasım var idi. Merhaba. Üniversitemizin hududunda yenge kurulmakçı olan Arkitektura ve Medeni Miras Fakültesinin binasını maksadımız yenge okul yılında işe düşürüş. Bu meselede sizden iltimasım şu ki tezleştiriş için bize yardım verseniz. İkincisi siz bunu ettiniz. Bu Cüdeyem Yahşinar Saboğlu yenge doğrudan doğru şartname kılıç meselesi. Bu da bizim işlerimize motivasyon verdi. Bunun için yine size rahmet eytemiz. Muhterem Prezident, Ali Talim muhasseselerine rivojlanışı demek, bitti memleketin terakkiyatı, rivojlanışı demek. Bunun için size katta rahmet eytemiz ve yardımlarınız için yine minnettarcım. Katta rahmet. Muhterem Prezident, bugünkü gün tartıbı koyacağım mesela o da mühim. Çünkü mühendislik yönelişi bu memleketin iktisadını şekillendirdiğin yöneliş. Ve bugün koyulgan masallar, ulan yeçimi men oylayman ki yakın gelecekte uzunluk samarasını beradi. Muhterem Şavkat Miramanç birinci nöbette mühendislik talim yönelişinin cazibadarlığını aşırışımız gerek. Bala yuridiski geymez, mecnunarodni geymez, doktorlik geymez, kaçan ki mühendislikke intiladigen bulsa, mühendislik talim yönelişi diyen tanlov yukarı bulsa, bir kator mana jozibador yo'nalishlardagi de o'shanda o'zgarish bo'lishi mumkin. Mana 16-yil sentyabrda men universitetga qaytgan bo'lsam, professorning oyligi 1,600,000 edi. Bugun eng kichkina oylik professor 11 million, faoli 25 milliongacha oladi. Bu aniq. Oylik masalasida muammo yo'q. Gap shu oylikka berilayotgan samarada. Muhandislik sohalari uchun kadrlar tayyorlash, oliy ta'lim tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi muhtaram prezidentimiz raisliklarida o'tkazilgan selektor yig'ilishi bir tarixiy yig'ilish bo'ldi desam muvolaga bo'lmaydi. Yig'ilish juda ham tahliliy, tanqidiy ruhiyatda o'tdi. Hurmatli prezidentimiz tomonidan aniq vazifalar belgilab berildi. Mana bu yig'ilish Toshkent Davlat Texnika Universitetini ham o'zini faoliyatida tubdan bir burilish bo'lgan nuqtasi desam mubolag'a bo'lmaydi. Ya'ni albatta mana shu muhandis kadrlar tayyorlashda juda ko'p kamchiliklarimiz mavjudligi, ishlab chiqarish tarmoqlari uchun tayyorlayotgan kadrlarimiz ularni bugungi kunda talabiga javob bermayotganligi aniq ravshan ta'kidlandi. Muhtaram prezidentimiz ishlab chiqarish korxonalarini oliy ta'lim muassasalariga biriktirib berdilar. Toshkent Davlat Texnika Universitetiga ham O'zbekistonimizni yirik ishlab chiqaruvchilari Olmaliq kom-metallurgiya kombinati, Navoiy kom-metallurgiya kombinati, Bekobod metallurgiya kombinati, hududiy elektr tarmoqlari aksionerlik jamiyatlari mana bizaga biriktirilib berilganligi mana shu moliyaviy tomondan ta'lim muassasalarini qo'llab-quvvatlanishi lozimligi ta'kidlandi. Yana bir katta bir ana shu muhandis kadrlar tayyorlashda alohida bir yo'nalish berdilar. 8ga yaqin oliy ta'lim muassasalarida ilg'or muhandislik maktablarini tashkil qilish. Mana bu ilg'or muhandislik maktablarida hozirgi kun zamonaviy ishlab chiqarish talablariga javob beradigan magistrlarni tayyorlash. Bu magistrlar faqatgina ishlab chiqarish uchun mutaxassis emas, balki ilm-fanni rivojlantirish borasida ishlab chiqarish muammolarini yechimiga qaratilgan tadqiqotlarni olib borish muammolarini yechadigan mutaxassislar bo'lib tayinlanishi mana ta'kidlandi. Mana bugungi yig'ilish muhandis
kadrlar tayinlaydigan oliy ta'lim muassasalarini sanoatimiz uchun, iqtisodiyotimiz uchun yuqori salohiyatli kadrlar tayinlash uchun muhim bir rivojlanish nuqtasi bo'lib xizmat qiladi deb men o'ylayman. O'zbekiston Respublikasining texnologik mustaqillikka erishish uchun texnik oliy ta'lim muassasalarining rahbarlari yanada mas'uliyatli, yanada mana shu bugun muhtaram prezidentimiz tomonidan qo'yilgan vazifalarga uyg'onib, labbay deb javob berib, har bir kafedra qoshida tadqiqot rivojlanish markazlarini umuman olganda talabalarni ilmiy tadqiqotga inkubatsion markazlar ochish, startup markazlari va spin-off kompaniyalarni tashkil qilish bo'yicha barcha to'siqlarni yechib berdi. Biz rektorlarni oldida turgan bitta yagona vazifa buni to'g'ri qabul qilib, mas'uliyatni sezib, jamoa bilan birgalikda mana shu har bir sanoat hududlarni rivojlantirishda jonbozlik ko'rsatish. Hurmatli prezidentimiz tomonidan ta'kidlab o'tilgan dual ta'lim tizimi va korxonalar integratsiyasini takomillashtirish, ular bilan hamkorlik qilish va tijoratlashtirish masalalari, bu aynan Toshkent kimyo texnologiya instituti jamoasi oldida turgan dolzarb vazifalar va muhtaram prezidentimiz mana shu yerdagi to'siqlarni yechib berdi. O'rtacha hisobda bizning institutimizni 1400-1300 talaba bitiradi. Aynan Toshkent kimyo texnologiya instituti bugungi kunda 75-80% talabalari mana shu kimyoviy texnologiyalar, qurilish materiallari sohasida neft gazni qayta ishlash korxonalarida ish o'rinlarini ta'minlashga harakat qilyapmiz. Bugungi kunda bu ko'rsatkichlarni yanada oshirib, bugun mana vazifa oldik. Har bir talaba bilan individual yondashib, ularni amaliyotini tashkil qilishimiz to'g'risida ham gapiramiz. Bu esa sifatli ta'lim va ko'nikmalarga boy bo'lgan muhandisning biz yosh kadrlar yaratib beramiz. Men o'zim hozir hurmatli prezidentimiz aytgan har bir so'zlarini o'zimga mas'uliyat deb his qildim va mana shu bir yil ichida kimyo texnologiya sohasida mamlakatimiz taraqqiyotiga, barqaror rivojlanishiga hissa qo'shadigan yosh kadrlar tayyorlashga o'zimga katta bir vazifani, mas'uliyatni his qildim. Prezidentimiz har safar ilm ahli bilan uchrashganda doim bizga aytadilarki, bugun ta'lim bilan hamma shug'ullanish kerak deydilar. Bugungi uchrashuv tanqidiy, tahliliy, tarixiy uchrashuv bo'ldi. Bugun nafaqat biz oliy ta'lim muassasalari rektorlari oldiga, balki ishlab chiqarish vakillari, hokimiyat vakillari oldiga ham qator vazifalarni qo'ydilar. Bu vazifalarni qo'yishdan maqsad bitta. Bugun biz integratsiyaga juda katta e'tibor berishimiz kerak. Bugun biz oliy ta'lim muassasalarida tayyorlanayotgan kadrlarni faqat integratsion jarayonlar orqali sifatga erishishimizga katta urg'u berdilar va mana shu yo'nalishda qator vazifalarni qo'yib berdilar. Bugun biz mana shu rejalarimizni yana qaytadan ko'rib chiqamiz. Yana olimlarimiz bilan birgalikda o'tirib, qilayotgan ishlarimizni sarhisob qilib, yangitdan rejalarni belgilaymiz. Mana shu prezidentimiz bugun oldimizga qo'ygan vazifalarni yechishda, demak biz yangicha yondashuvlarni ko'rib chiqishimiz kerak. Bunda bizga chet el tajribasi ham asqotadi. Nufuzli oliy o'quv yurtlari, ya'ni top 300likka kirgan oliy o'quv yurtlari bilan birgalikda ularni o'quv rejalari bilan o'rtoqlashamiz, fikrlashamiz, mana shu ustida ular bilan birgalikda ishlaymiz. Bo'lajak injener albatta laboratoriya ko'rishi kerak. Agar u laboratoriyada ma'ruzalarda olayotgan bilimlarini laboratoriyada qo'llab ko'rmasgan, u erta amaliyotga chiqa olmaydi. Amaliyot mashg'ulotlarida ishtirok eta olmaydi. Amaliyotda esa mana shu masalalarni ko'rmasa agar, u ertaga ishlab chiqarishga borib mutaxassis bo'lib ishlay olmaydi. Demak, mana bu yerda ham integratsion masalalar yotibdi. Ya'ni o'zining yechimini bugun topish kerak bo'lgan masalalarni bugun prezidentimiz oldimizga aniq londa qilib qo'yib berdilar. Albatta biz bundan xulosa qilamiz va o'zimizni ish rejalarimizni mana shunga qaratamiz. Bugun muhandislik oliy ta'lim muassasalari uchun tarixiy kun bo'ldi. Hurmatli prezidentimiz tanqidiy, tahliliy uchrashuvda bizni qiynayotgan muammolar bilan birga bizning kamchiliklarimizga ham to'xtalib o'tdilar va bu kamchiliklarni yechish bo'yicha
alohida mexanizmlarni ham belgilab berdilar. Tan olish kerak, biz o'zimizning hududdagi salohiyatdan, professor o'qituvchilarimiz salohiyatidan yetarlicha foydalanmayapmiz. Va bu albatta biz rektorlarga ham alohida bir e'tirozlar bo'ldi. Bu haqli e'tirozlar, milliardlab mablag'lar biz uchun sarflanyapti. Biz bugun bu mablag'larni oqlayapmizmi degan savol o'rtaga qo'yildi. Va albatta buni oqlashimiz uchun rektorlarimiz hududdagi korxona tashkilotlariga borib zamonaviy texnologiyalar bilan tanishganmi degan savolni qo'ydi. Albatta bu haqli savol. Biz o'zimizga juda katta vazifalarni belgilab oldik. Biz ilmiy faoliyatni tijoratlashtirishga yo'naltirish uchun spin-off korxonalarni ochishda albatta juda katta qiyinchiliklarga duch kelayotgan edik. To'g'ridan-to'g'ri shartnomalar qilishda, ya'ni olimlarimiz o'zlarining g'oyalarini o'sha mablag'larga yoki iqtisodiyotimizni rivojlantirishga yo'naltirish uchun juda katta qiyinchiliklar mavjud edi va bu hammasi qonuniy tarzda normativ huquqiy hujjatlarda aks etadigan bo'ldi. Bu bizni albatta barcha masalalarimiz yechib berildi. Va albatta ta'lim sifatiga to'xtatildi. Ta'lim sifatida professor o'qituvchilarimizga hozirgi yaratilgan sharoitlarni oldingi sharoitlar bilan taqqoslab ham bo'lmaydi, lekin ularga yana ham imkoniyat yaratib, ularning o'quv yuklamasini 2 baravarga qisqartirish topshirig'i berildi. Biz Buxoro muhandislik texnologiya institutida bu vazifalarni bajarish bo'yicha amalga oshirayotgan ishlarimiz yetarli emasligini tushunib yetdik. Ertaga yo'q, jamoamiz bilan bugungi olgan topshiriqlarni biz studiyada barcha kafedra mudirlarimiz, fakultet dekanlari hammasi eshitib turishdi. Birgalikda o'zimizni chora tadbirimizni belgilab olamiz. Ustozimiz rektor, Samarqand davlat universiteti rektori Rustam Ibragimovich aytdilar, 2016-yilda professorda oyligi 1,600,000 edi. To'g'risi bugungi kunda kulgulidek tuyuladi, lekin shunaqa bor haqiqat. Bugungi kunda eng kamida 11 million, bo'lmasa 25 milliongacha professorlarimiz oylik maosh olyapti. Albatta, bu juda ham yaxshi imkoniyat, katta imkoniyat. Lekin haqiqatda o'rinli savol paydo bo'lyapti. Biz shu 25 millionga munosib ishlayapmizmi? Men to'g'risi o'zimga xuddi shu savolni berdim. Oldimizda juda ham ko'p vazifalar bor. Haqiqatda O'zbekiston iqtisodiyoti juda ham tez rivojlanyapti, sanoatlashtirish hisobiga, lekin oliy ta'lim, ilmiy tadqiqot shuning orqasidan yetib boryaptimi degan masalani o'zimga aniq belgilab oldim va albatta bu narsada biz ko'proq ishlab chiqaruvchilar bilan ishlashimiz kerak. Hamma sohada ham juda ham muhim bo'lgan masalalardan biri bu tannarx muhandisligi, cost engineering deydi inglizchasiga aytganda. Biz nafaqat ishlab chiqarish, balki o'sha mahsulotimizni raqobatbardosh bo'lishligini o'ylashimiz kerak va aynan mana shu masalada alohida ilmiy yo'nalish bu o'zi aslida cost engineering haqiqatda bizda shu paytgacha o'qitilmaydigan edi. Prezidentimiz juda ham to'g'ri keltirib o'tdilar. Bittagina shu O'zavto sanoatni misolida biz masalan shu italiyalik professor o'qituvchilarimizni jalb qildik-da, o'qitib berdik 27 ta xodimini. Bir kvartalda o'zida 2 million dollar iqtisod bo'ldi. Bu o'z-o'zini aytib turibdiki, biz agar buni tasavvur qiling, talabalarga yaxshi alohida bir fan sifatida o'qitadigan bo'lsak, qanchadan qancha pullarni iqtisod qilib o'zimizni iqtisodiyotda, ekonomikada saqlab qo'ygan bo'lamiz. To'g'risini aytganda, ochig'ini aytganda, agar lob bo'lmasa, 8 yildan beri davlatimiz rahbari 100 dan ziyod rektorlar bilan ta'lim bo'yicha yig'ilishlar o'tkazganlar, muloqotlar tashkil qilganlar, ammo lekin bugungi muloqot o'zgacha ruhda kechdi. Va yaxshi ishlayman. 2017-yilning boshida davlatimiz rahbari birinchi bo'lib o'tkazgan yig'ilishlari akademiklar bilan bo'lgan bo'lsa, ikkinchisi hafta 10 kun o'tar o'tmas oliy ta'lim rahbarlari bilan uchrashganlarda, o'tgan yillarda ta'lim tizimida yo'l qo'yilgan kamchiliklar, ta'lim tizimini izdan chiqqani, botqoqqa botqani, endi uni chiqarish kerakligi haqida nihoyatda bir otashin bir nutq so'zlaganlar prezidentimiz va juda katta vazifalarni, o'zini orzularini, o'zlarini rejalari bilan o'rtoqlashganlar. Mavjud holatni tahlil qilayotganda shunday degandilarki, yaxshi mutaxassis, muhandis, quruvchi va albatta amaliyot bilan birga uyg'unlikda ta'limni olib borish kerak. Ammo lekin amaliyotga yuboraylik, qurilishimiz yo'q, qurilish qilaylik, kranimiz yo'q deganlar. 2017-yil yanvar oyi. Mana o'tgan 8 yil davomida bugun endi tashqari shahrlarimizga qarang, quruvchilarimizga qarang, inshootlarimizga qarang va ta'limga qarang. Ta'lim bo'yicha juda katta o'zgarishlarga erishdik, ijobiy o'zgarishlarga. Korrupsiyaning yo'q qilinishi, kvotani olib tashlanishi, moddiy manfaatdorlikni kuchaytirilishi, professor o'qituvchilarni
Bugün hem bu yangradı mesela o şey 2000 dolardan ziyade 21 milyondan 30 milyon geçe aylık alışıyor. Bunlar cüde katta imkan etli. Talim sıfatı hakkında yapıp yiyenler 40 yıllarda cüde katta koyuyorlar mesela. Ama bugün tüm talim tizimine taluklu global meseleler doğrusu tohtadılar. Bu iki nersede korunadı. Birincisi kadirlerin sıfatı. İkincisi bu rahbar maneviyatı. Bir de hokimiyet. İşlep çıkarış korxonalar, inşaatlar, tarmaklarını rahbarları ve şu bilen birge rektörler ortasında doğrudan doğru devletimiz rahbarı bunların başını kavuşturup hokimiyetlerge bunge yetekçilik kılış masalasını koydular. Ettiler ki rektörler bizi geleceğimiz takdirini halk edigen kişilerini başkara. Selektör yığışta hürmetli prezidentimiz tomonlardan muhandis kadrlarını tayyorlash yuzasidan yangi yo'nalishlar belgilab berildi. Mana shu muhandis kadrlarimiz yetishmovchiligi xususan Namangandagi ayniqsa yengil sanoat korxonalarimizda zamonaviy muhandis kadrlar talabi ortmoqda. Hurmatli prezidentimizning topshiriqlariga asosan har bir oliy ta'lim muassasasida ishlab chiqarish uchastkalarini tashkil etish va ularga mana shu IT park rezidentlariga berilgan imtiyozlarni joriy qilish bo'yicha yangi tashabbus aytib o'tildi va bu tashabbus juda ham bizning tadbirkorlarimiz tomonidan yaxshi qabul qilindi. Chunki mana shu instalarimiz o'zida shunday ishlab chiqarish tajriba uchastkalarida kadrlarni tayyorlab, so'ngra ishlab chiqarishga olib ishlatish imkoniyati yaratiladi. Bundan tashqari gidroenergetika yo'nalishida bizni hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan Norin daryosida yirik GES qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Mana shu GESda ham bugun muhandislik qurilish institutining 50 ta talabasi ishlab o'qish imkoniyatiga ega bo'ldi va bu tajribani Pop tumanida qurilayotgan quyosh elektr stansiyasida ham joriy etishni o'zimizga reja qilib oldik. Shu yo'nalishda hurmatli prezidentimiz tomonlaridan tarmoq korxona oliy ta'lim muassasasi tizimi bo'yicha topshiriqlar berildi. Bu topshiriqlarni ham viloyatimizdagi yirik korxonalar tomonidan ana shu oliy ta'lim muassasalariga biriktirilgan holatda tashkil etamiz. Shuningdek, hurmatli prezidentimiz hokimlar, viloyat, shahar, tuman hokimlari tomonidan studentlarni ishlab chiqarishda tajriba orttirish nuqtai nazaridan ko'proq suhbatlarni o'tkazish, ularga imkoniyat yaratish, talabalar bilan muloqotini yo'lga qo'yish yuzasidan topshiriqlar berildi. Albatta, bu topshiriqlarni rejali asosida manzilli ish olib borishini ta'minlanadi. Bugungi yig'ilishda sanoat hamda ilm fanni birga integratsiya qilish masalalari juda ham keskin ko'tarildi. Juda ham to'g'ri masalalarni qo'ydilar va juda ham to'g'ri muammolarni ko'rsatib o'tdilar. Hurmatli yurtdoshimiz, ayniqsa bugungi kunda o'sha texnik universitetlarimizda, oliygohlarimizda fanlarning o'rgatilayotgan ta'lim fanlarining bugungi kundagi ishlab chiqarish texnologiyalariga mos emasligi qayd etildi. Bundan tashqari o'sha bugungi kunda aktual bo'lgan, ya'ni o'sha pandemiyadan so'ng logistika va ta'minotning oshib ketishi holatlaridan kelib chiqqan holda o'sha cost engineering, ya'ni ta'minot muhandisligi hamda benchmarking, qiyoslash muhandisligi kabi yo'nalishlarni oliygohlarga joriy qilish, ularni ta'lim dasturlariga kiritish bo'yicha masalani ko'ndalang qo'ydilar prezidentimiz. Uzoqda sanoat tizimida bu narsa joriy qilinganligini aytib o'tdilar o'z navbatida va bu narsa bir yil o'tar o'tmasdan o'z natijalarini berishni boshlagani hamda o'sha bir korxona misolida birinchi kvartalning o'zida 2 million dollar iqtisod qilinishiga olib kelganini ta'kidlab o'tdilar va aynan shunga o'xshash zamonaviy fanlar, ya'ni yangi turdagi muhandislik fanlarini oliygohlarda joriy qilish bugungi kundagi sanoatga oliygohlarni yaqinlashtirish to'g'risida juda ham o'rinli fikrlar aytib o'tdilar. Aynan cost engineering va benchmarking yo'nalishlarida hozirgi kunda o'sha Farg'ona politexnika instituti hamda Turin
texnika instituti bilan yaqindan hamkorligimizga yo'l ochib berdi. Oliygohlar bilan birga 10 milliard so'mgacha bo'lgan qiymatdagi xo'jalik shartnomalarini hech qanday tendersiz to'g'ridan-to'g'ri tuzishga ko'rsatma berdilar. Bu o'z navbatida o'sha ishlab chiqarish bilan oliygohlar o'rtasidagi bog'liqlikni va munosabatlarni, ya'ni iqtisodiy munosabatlarni kuchaytirishiga juda ham katta hissa qo'shdi. Iqtisod uchun, jamiyat uchun, taraqqiyot uchun bir muhim kun bo'ldi. Strategik masalani hal qildi. Strategik masala nimadan iborat? Mutaxassis kadr tayyorlashdan iborat. Keyin u mutaxassis kadrdan foydalanishdan iborat va yana undan keyingi bosqichi bu mutaxassis kadrdan yana qo'shimcha bir ilmiy yangiliklar, innovatsiyalar yaratishdan iborat. Bu muhandislik sohasini jamiyatdagi o'rnini yanada oshirish, kadrlar salohiyatini yanada yuksaltirish, bu sohadagi ilmni yana bir yangi bosqichga olib chiqish masalalari qo'yildi. Har bitta tarmoqqa universitetlarni biriktirib berdilar hozir. Oldin tarmoqdan so'ralardi yoki oliy ta'lim muassasalaridan so'ralardi, hamkoring bormi, yo'qmi. Bu safar endi prezident bizga o'sha tarmoq qanaqa hamkorlik o'rnatilish kerak, kim bilan qaysi universitet o'rnatish kerak va qanday ishlash kerak degan masalalarni sxemasini chizib berdilar. Bu juda bir muhim ahamiyatga. Bundan tashqari, bilasiz, ijtimoiy sohadan farqli o'laroq bu muhandislik sohasida albatta bu laboratoriya bilan bog'liq, moddiy texnik baza bilan bog'liq. Hozir endi oldin laboratoriyani yaratish bo'yicha yoki moddiy texnik bazani yaratish bo'yicha umumiy topshiriqlar berilgan bo'lsa, buni 7-8 yil oldin. Hozir hurmatli prezident u moliyaviy manbasidan tortib raqamigacha belgilab berdilar. Har bitta rektor uchun, har bitta shu ta'limni muvofiqlashtirib borayotgan tashkilot uchun bu juda ham bir qo'l keladigan va dasturlar amal bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi.